bugungi kunda dunyo siyosatidagi eng muhim voqea rossiya va ukraina urushi hisoblanadi мною принято решение о проведении специальной военной операции yadro kallaklari deydi demak yadroviy raketalar soniga ko'ra rossiyaning salohiyati amerikadan keyingi ikkinchi darajada turadi что ты хочешь от нас уйди с нашей земли rossiya aytadiki biz ukrainaga bostirib kirish orqali o'zimizni mudofaa qilyapmiz deydi ya'ni agarki biz ukrainaga indamaydigan bo'lsak ukraina bosqichma bosqich yevropa ittifoqiga kiradi e, rossiya qamalda qurshovda qoladi degan bir argumentni aytadi putinning nutqlariga e'tibor beradigan bo'lsak ukraina davlatchiliginin tarixi mavjud emas ukrainani lenin tuzgan ukrainaning yengishi bu rossiyaning yengilishi emas rossiya imperiyachiligining yengilishi putinning yengilishi lekin rossiya davlati yashab qolaveradi va u yerdagi o'zbekistonliklarning mavqei ijobiy tomonga o'zgaradi xolos juda judayam ko'p vatandoshlarimiz aytadiki biz rossiyada millionlab vatandoshlarimiz ishlayapti shuning uchun biz rossiyani va putin siyosiy tizimini hurmat qilishimiz uning tarafida bo'lishimiz kerak deydi 2022 yil dunyo tarixida rossiya federatsiyasining ukrainaga bosqini bilan muhrlanadi rossiya mana shu urushni amalga oshirishdan oldin kamida 8 yil davomida misli ko'rilmagan tajovuzkor propaganda mashinasini yaratdi va bugungi kunda har ta rossiyalik va postsovet hududidagi kimki rus tilini ozmi ko'pmi tushunadigan bo'lsa ularning tafakkurida rossiya propagandasi tomonidan tarqatilgan pozitsiyalar muhrlangan rossiya mana shu ukrainaga bostirib kirishidan oldin bir qancha o'zining mavqeini pozitsiyalarini dunyoga bildirishga harakat qildi bugungi suhbatda biz rossiya propagandasining mana shu qarashlarini birma bir tahlil qilamiz va ularga birgalikda javob izlaymiz bugungi kunda dunyo siyosatidagi eng muhim voqea vaqiyya... rossiya va ukraina urush hisoblanadi urush boshlanishidan oldin bir necha yillar davomida rossiya hukumati nazoratidagi ommaviy axborot vositalarida ukrainada bo'layotgan voqealar faol yoritildi va u yerdagi jarayonlar haqida ma'lum bir qarashlar jamoatchilik fikriga singdirildi ya'ni rossiya ukrainaga bosib kirishda ikkita katta bir nuqtaga ya'ni ikkita katta bir o'zining argumentiga e, demakki murojaat qildiki birinchisi de denatsifikatsiya ya'ni natsistlardan tozalash ikkinchisi de -milita militarizatsiya e, ya'ni harbiy qudratini harbiy salohiyatini so'ndirish yoki yo'qotish demak e, rossiya propagandasiga ko'ra e, ukraina hokimiyatida millatchilar kelgan emish e, bu haqiqatda juda yam qiziq bir bayonot lekin rossiyaning mana shu propaganda nuqtasi haddan tashqari kulgili deyishimiz mumkin birinchidan ukraina siyosiy tizimi dunyoda tan olingan demokratik tizimlardan bittasi ya'ni har besh yilda ukraina hokimiyatida oliy hokimiyat yoki prezidentlar almashinib turibdi bu birinchi argument ikkinchisi ukraina parlamentida nihoyatda kuchli muxolifat mavjud ya'ni ukraina hokimiyatida prezident va uning partiyasi to'laqonli hokimiyatni monopoliya qilish imkoniyatiga ega bo'lgani yo'q uchinchi argument ukrainada haqiqatdan mustaqil bo'lgan ommaviy axborot vositalar kontingenti shakllanib ulgurgan to'rtinchisi ukraina hokimiyatida faqatgina ukrainlar emas aksincha etnik kamchiliklar va boshqa millatlar mutlaq ko'pchilikni tashkil qiladi ya'ni bugungi ukraina prezidenti zelenskiy u o'zining yahudiy ekanligini yashirmaydi va uning bobosi ikkinchi jahon urushida qatnashganligini va uning ajdodlari ikkinchi jahon urushida qurbon bo'lganligini hamma biladi ukraina parlamenti sudya uh, sud hokimiyati prezident ma'muriyati ya'ni administratsiyasi va boshqa ko'plab oliy maqomdagi davlat mulozimlari ular etnik kamchiliklar yoki yahudiylar yoki tatarlar yoki ruslar jumladan e, ukrainlar koreyslar va boshqa millatlardan tashkil topadi ukraina jamiyatida haqiqatdan millatchi elementlar mavjud jumladan parlament saylovlarida ukrainadagi millatchi partiyalar o'zlarining nomzodlarini qo'ydi partiyani saylovda ishtirok etish uchun harakat qildi lekin ukraina jamiyati ularga 1.5 butun foizdan ortiq ovoz bermadi zelenskiy hokimiyatga kelishidan oldin to'laqonli rusiy zabon edi o'zining saylov komissiyasini to'liq rus tilida olib bordi u o'sha saylov jarayonida <imitation> hattoki ukrain tilida gapirishga ham anchagina qiynaldi qolaversa kiyev bo'lsin ukrainaning sharqi bo'lsin yoki janubi masalan odessa shahri yoki qirim atrofidagi yoki qirim aholisi bo'lsin an'anaviy ravishda odatda tarixan asosan rus tilida gapirgan jamiyat hisoblanadi agar zelenskiyga ovoz bergan o'sha hududlar ovoziga qaraydigan bo'lsak zelenskiy mutlaq saylov kampaniyasida g'olib bo'ldi chunki hamma hududlarda eng kami 60-65% aholi zelenskiyga ovoz berdi jumladan to'laqonli rusiy zabon aholi ham va ba'zi bir hududlar hattoki g'arbiy millatchi deyilgan livov atrofidagi hududlarda ham taxminan o'sha 60% dan yuqori bo'ldi deyishimiz mumkin va bundan kelib chiqadiki zelenskiy rusiy zabon rus tilida gapirgan rossiyada karyera qilgan kvnda jamiyatga tanilgan shaxs sifatida aholining rusiy zabon ya'ni ruslar etnik ruslar va rus tilida gapiruvchi ukrain aholisi ichida ham nihoyatda mashhur edi bundan kelib chiqib aytish mumkinki rossiyaning ukraina hokimiyatini millatchilar egallab oldi ya'ni natsistlar egallab oldi degan propaganda qarashi to'laqonli rossiyaning agressiv va shovinistik va imperialistik ya'ni imperiyachilik postsovet hududida o'zining geosiyosiy qutbini shakllantirish maqsadida ukrainani o'zining geosiyosiy nazoratiga olishga qaratilgan qadamlardan bittasi hisoblanadi. Dunyo hamjamiyati bugun millatchilikka ksenofobiyaga har uh, qanday o'sha uh, uh, nima deydi fashistik yoki natsistik g'oyalarga juda ham e'tiborli dunyoda yuzlab balki minglab xalqaro tashkilotlar mavjud agar ular mana shunday biror bir hokimiyat yoki biror bir ijtimoiy guruh agarki boshqalarni muttasil tizimli va davlat siyosati darajasida kamsitadigan bo'lsa unga hech bir xalqaro tashkilot yoki dunyo hamjamiyati toqat qilmaydi va e, bunday e, tashkilotlar o'nlab e, balkim yuzlab aytaylik e, e, dokladlar maqolalar ko'rsatuvlar yoki yozgan yoki suratga olgan bo'lar edi ya'ni dunyoda bugun insoniyatga qarshi jinoyat yoki insonlarning ijtimoiy qatlamlarning etnik guruhlarning qadr qimmatini kamsitish bilan kurashish dunyo siyosatida juda judayam yuqori bir darajada o'zining ifodasini topgan rossiya bu marginal davlat emas aslida rossiyada hokimiyatga yaqin bo'lgan o'nlab yuzlab mutafakkirlar ommaviy axborot vositalari va davlatning nazoratda bo'lgan inson huquqlari tashkilotlari mavjud agar ukrainada hokimiyatga millatchilar kelib natsistlar kelib etnik ruslarning haq huquqlarini ularning qadr qimmatini toptagan bo'lsa kamsitgan bo'lsa va ularni davlat siyosati darajasida haqoratlagan bo'lsa bu narsada rossiya davlat mashinasi yordamidagi xalqaro tashkilotlar yoki ya rossiyaga yaqin bo'lgan inson huquqlari tashkilotlari va mutafakkirlari ularni hujjatlashtirishlari kerak edi albatta rossiya bunday narsalarni juda ham ko'pirtirishga harakat qildi lekin hujjatlashtirish natijasida mana shu ukrainadagi natsizm siyosati yoki fashistik siyosat yoki ashaddiy millatchilik siyosatini isbotlab bera olgani yo'q chunki xalqaro tajribada mana shunday katta jinoyatlarni hujjatlashtirish juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan ularning texnikasi texnologiyasi yuridik apparati juda ham yaxshi ishlab chiqilgan kim qurbon bo'lyapti qanday holatlarda qurbon bo'lyapti davlat siyosati uni qo'llab quvvatlayaptimi yoki mana shunday etnik ruslarga nisbatan davlat siyosati yoki jamiyatdagi biror bir guruh ijtimoiy qatlam bosim qilganda davlat o'sha shaxslarni himoya qilyaptimi qilmayaptimi mana shunday holatlar juda yam yaxshi o'rganiladi odatda va ular hujjatlashtiriladi demak rossiya aytayotgan ukraina hokimiyatiga millatchilar keldi va etnik ruslarga nisbatan genosid amalga oshirishga harakat qilyapti ularni davlat siyosati darajasida taqirlayapti degan ayblovni isbotlovchi rossiyaning qo'lida yetarlicha ma'lumotlar dalillar mavjud emas garchi rossiya bu narsani hujjatlashtirishga harakat qilgan bo'lsada buni mutlaq isbotlab berishga muvaffaq bo'lmadi endi odessada yoki uh, ukrainaning boshqa bir shaharlarida demak uh, etnik ruslar faoliyat olib boradigan yoki etnik ruslar ko'proq yig'ilgan yoki rossiya manfaatlariga yaqinroq bo'lgan har xil tashkilotlar yoki har xil bir shaxslarga uh, nisbatan ukraina tomonidan har uh, qanday bosimlar yoki aytaylik uh, uh, davlat siyosati uh, darajasidagi o'sha yoqib yuborishlar bo'ldi deyilgan narsa rossiya propagandasining o'sha ukrainaga bostirib kirishdagi oqlash o'zini oqlash yoki o'zini asoslashga qaratilgan qadamlardan bittasi hisoblanadi ikki ming o'n to'rtinchi yil odessa shahridagi kasaba uyushmalar uyidagi yong'inda bir qancha muhim nuqtalar mavjud birinchisi u paytda ukraina davlatchiligi anchagina zaiflashgan bir holat edi ikkinchisi o'sha qirim tortib olingandan keyin ukraina davlatchiligi ichkaridagi muammolarni anglash va ularga yechim izlash holatida anchagina zaiflashgan bir holat edi va o'sha ukraina ikki ming o'n to'rtinchi yilda ukraina jamiyati ichkarisida ehtirosli bir yangi bir nuqta boshlanadi ya'ni qrim bir tomondan tortib olingan ikkinchi tomondan rossiya propagandasi juda ham katta bir bosim qilayotgan bir paytda ukrainaning jamiyat darajasidagi bo'linish holati yuqori edi ikki ming yigirma ikkinchi yilda urush boshlangandan keyin ukrainada qaytadan birlashuv bo'ldi chunki rossiyaning haqiqiy bir xohish irodasi yoki loyihalarni ukraina jamiyati tushundi jumladan rusiy zabonlar ham lekin 2014 yilda ukraina ichkarisidagi ijtimoiy va siyosiy parokandalik darajasi anchagina yuqori edi va o'sha paytda etnik ruslar yoki rusiy rusiyzabonlar rossiyaning putinning loyihalarini hali tushunmagan bir holat edi va mana shu holatda ukraina odessadagi kasaba uyushmalari uyidagi yong'in masalasi haqiqatda bmt tomonidan ham taftish qilingan ukraina davlatchiligiga qo'yiladigan asosiy ayib mana shu holatda kasaba uyushmasi ichkarisidagi odamlarni himoya qila olmaganligi ya'ni bu yerda millatchilar tomonidan hujum bo'lganligi aytildi ukraina jamiyatida aytish kerakki haqiqatda millatchilar mavjud lekin davlatchilik oliy hokimiyat bu millatchilarni qo'llab quvvatlamaydi va o'sha millatchilarning siyosatini davlat siyosati darajasiga olib chiqmaydi buni ham aytish kerak ya'ni har qanday jamiyatda millatchilar yoki diniy siyosiy ekstremistlar yoki boshqa bir marginal guruhlar bo'ladi ya'ni har bitta jamiyatda u yoki bu ko'rinishdagi og'ishuvlar bo'ladi lekin agarki o'sha marginal guruhlarning manfaati qarashlarini oliy hokimiyatga olib chiqsagina davlatchilik ayblanishi mumkin ukrainada unday holat kuzatilgani yo'q va shundan xulosa qilish mumkinki demak odessadagi mana bu voqea ham ukraina davlatchiligiga bildirishga demak ya'ni ukraina davlatchiligini ayblashga asos bo'la olmaydi biz bilamizki xalqaro standartlarga ko'ra har bitta davlatning o'zining til siyosati bo'ladi har bitta davlat uchun til bu jamiyatni integratsiya qilish birlashtirish vositasi hisoblanadi ukrainada ham jumladan rossiyaga nisbatan ukraina anchagina bir tarkibli davlat hisoblanadi rossiya federatsiya bo'lishiga qaramasdan rossiya davlatchiligi siyosatida davlatning də, yagona tili muloqot tili bu rus tili hisoblanadi hattoki tatar tiliga yoki chechen tiliga yoki dog'iston tiliga ham rossiya federal darajada muloqot tili sifatida tan olinmagan rossiya o'zi ukrainadan rus tili borasida talab qilar ekan o'zi ikkilamchi standartga yo'l qo'yayotganligi ma'lum bo'ldi ya'ni rossiyaning ichkarisida hamma rus tilini bilishi kerak jumladan o'zbekistondan borgan migrantlar ham rus tilini bilish talab qilinadi ular aslida mehnat uchun borgan bo'lsa-da, ma'lum bir qisqa muddatga borgan bo'lsa-da, nafaqat rus tilini balkim rus tarixi adabiyotini ham bilishi keyingi paytlarda talab qilinyapti lekin ukrainada butun bir jamiyatni birlashtirish uchun boshqa tillarni kamsitmagan holda ukraina tilini bilishni talab qilishni rossiya ksenofobiya millatchilik banderachilik deb talqin qilinyapti aslida ukraina davlatchiligi rus tiliga qarshi kurashayotgani yo'q ukraina davlatchiligida ukrainaning ichkarisida hattoki shu paytgacha rus tilidagi ommaviy axborot vositalari yoki juda ham ko'p maktablar bor edi demak ukraina davlatchiligi butun bir ukraina xalqini hududlarini barcha ijtimoiy qatlamlarni integratsiya qilish uchun o'sha butun bir hududlarda ukrain tili bilishni talab qilib boshladi lekin bu talab qilish ham qo'pol bir shaklda bo'lgani yo'q ma'lum bir muddat ichida ko'p yillarni qamrab olgan davlat dasturini qabul qilgan edi lekin rossiya kreml propagandasi aynan ukrain tilini targ'ibotini millatchilik sifatida demak talqin qildi demak rossiya propagandasining aholi demak rus tilini bilishga qarshi davlat siyosat olib boryapti deyilishi nihoyatda bir absurd holat chunki ukraina davlatchiligi ukraina demak e, demak intellektuallari hattoki fani ham to'laqonli rus tiliga mutlaq chuqur bir darajada integratsiya qilingan agar ukraina davlatchiligi rus tili bilan kurashganda ham bu narsani amalga oshirish imkonsiz chunki bu ikkala til tarixan bir biriga yaqin bo'lgan va bu ikki tilning kelib chiqish o'zagi tarixiy o'zagi aslida bitta va mana shundan kelib chiqib rossiya davlatchiligini ukraina va rus tilini ber bir biriga qarama qarshi qo'yishi bu faqatgina siyosiy va geosiyosiy bir aytish mumkinki manipulyatsiya deyishimiz mumkin rossiya propagandasiga e'tibor berilsa rossiya aytadiki biz ukrainaga bostirib kirish orqali o'zimizni mudofaa qilyapmiz deydi ya'ni agarki biz ukrainaga indamaydigan bo'lsak ukraina bosqichma bosqich yevropa ittifoqiga kiradi va undan so'ng natoga a'zo bo'ladi va shu bilan rossiya qamalda qurshovda qoladi degan bir argumentni aytadi va mana bu argumenti bilan rossiya tomonidan shu paytgacha aytilgan oldingi uning argumentlari to'laqonli yaroqsizlanadi ya'ni ukraina hokimiyatiga natsistlar keldi ukraina hokimiyatiga banderachilar millatchilar keldi rus tili va madaniyati bilan kurashyapti degan ayblovlar aslida to'laqonli geosiyosiy bir fabrikatsiya ekanligi ma'lum bo'ladi endi ukrainaning natoga kirishi yoki yevropa ittifoqiga kirishi rossiya uchun to'g'ridan to'g'ri tahdidmi degan savol paydo bo'ladi avvalambor shunga e'tibor berish kerakki ikki minginchi yillarda putin hokimiyatga kelganda putinning o'zi biz ham natoga a'zo bo'lishimiz kerak degan bir vazifani yoki g'oyani o'rtaga tashlagan edi bu birinchisi ikkinchisi rossiyaga yoki moskvaga ukrainadan ko'ra yaqin bo'lgan bir qancha davlatlar borki ular NATO ning a'zolari hisoblanadi masalan sankt peterburgga bir necha kilometr ya'ni yarim soatlik yo'l qolmaydigan bir qancha davlatlar bor Baltiq bo'yi davlatlari latviya litva estoniya bular allaqachon NATO ning a'zolari hisoblanadi natoga a'zo bo'layotgan davlatlar NATO ning bosimi ostida emas aksincha rossiyaning agressiyasidan qo'rqganligi uchun ham natoga a'zo bo'lib kirgan ya'ni boltiq bo'yi davlatlari bo'ladimi polsha bo'ladimi yoki o'sha varshava kelishuvi tashkilotiga a'zo bo'lgan sobiq davlatlar chexiya va slovakiya polsha yoki vengriya bolgariya demak mana shu nuqtalardan kelib chiqadigan bo'lsak ukrainaning natoga a'zo bo'lishga intilishi bu rossiyaga tajovuz emas rossiya tajovuzdan qo'rquv ekanligi ma'lum bo'ladi ukrainaning bir qancha fundamental o'zining e, argumentlari dalillari mavjudki 19 asrda 20 asrda ukraina rossiyaga tajovuz qilgani yo'q demak ukraina rossiyani bosib olganligi yo'q aksincha rossiya rus imperiyasi ukrainani isti'lo qildi rossiya yoki sovet ittifoqi ukrainada galodamor qildi uni demakki to'laqonli bosib oldi majburiy agressiv ateizmga duchor qildi e, davlat siyosati darajasida din bilan kurashdi va shuning uchun rossiya tajovuzidan qutulish uchun ham yevropa ittifoqiga va natoga a'zo bo'lishimiz kerak degan bir g'oyalarni oldinga suradi ukraina rossiyaga natoning bostirib kirishi rossiyaga natoning aytaylik qandaydir bir tajovuz qilinishini tasavvur qilish qiyin chunki rossiya baribir dunyoda harbiy potensialiga ko'ra aynan yadro salohiyatiga ko'ra ikkinchi qudratli davlat hisoblanadi buni nato a'zolari juda ham yaxshi bilishadi natoning strategik vazifalaridan bittasi bu rossiya bilan to'qnashmaslik hisoblanadi va shundan kelib chiqib aytish mumkinki ukraina agar natoga a'zo bo'lganda ham u hech qachon rossiyaga tajovuz qilmasligi aniq edi va qolaversa ukrainaning yagona intilishi bu rossiyadan o'zini himoya qilishdir rossiyaning fundamental muammosi bu NATO ning kengayishi emas chunki NATO ning kengayishining asosida nato davlatlarining bosimi emas aksincha o'sha NATO ga a'zo bo'layotgan davlatlar ularning yonidagi biqinidagi katta yirik demak yadro salohiyatiga ega bo'lgan yirik avtoritar rossiyadan qo'rqishidir agar rossiya demokratik bo'lganda edi demak rossiyadan qo'rqish bo'lmas edi masalan ukraina urushi boshlangunga qadar shvetsiya bilan finlandiya to'liq neytral qoldi ular ikki yuz yil davomida rossiyaga nisbatan neytral edi ukrainaga bostirib kirganidan keyin ular qo'rqib ketdi va ular mana shu qisqa muddat ichida bir yilni ichida natoga a'zo bo'lishga harakat qilyapti demak rossiya aslida o'sha qo'shilarni qo'rqityapti rossiyaning avtoritarizmi asosiy qo'shnilar uchun tahdid sifatida ko'rilyapti yana bitta nuqtaga e'tibor qaratish kerak yadro kallaklari deydi demak yadroviy raketalar soniga ko'ra rossiyaning salohiyati amerikadan keyingi ikkinchi darajada turadi va butun dunyo biladiki rossiya bilan harbiy to'qnashuv o'sha davlatlar uchun halokatli bo'lishi mumkin va demak mana kichkinagina shimoliy bir koreyani misol qilib keltirish mumkinki hamma biladi shimoliy koreyada yadro salohiyati mavjud va shuning uchun amerika ham yoki yaponiya yoki janubiy koreya ham u bilan to'qnashuvni istamaydi demak nato hech qachon rossiya bilan to'qnashishni istamaydi hatto mana ukraina urushi boshlangandan keyin bir necha oy davomida natoga a'zo davlatlar ukrainaga to'g'ridan to'g'ri yordam berishdan qo'rqdi qo'rquvning asosiy sababi bu urush sifat jihatidan yadroviy urushga aylanib ketmasligini oldini olish bo'ldi va mana o'rtada bir necha oylar o'tgandan keyin ehtiyotkorlik bilan ukrainaga harbiy yordam berilyapti putinning nutqlariga e'tibor beradigan bo'lsak u o'zining chiqishlarida aytganki ukraina davlatchiligini tarixi mavjud emas ukrainani lenin tuzgan va lenindan oldin ukraina xalqi millati madaniyati sivilizatsiyasi bo'lmagan degan bir argumentni aytadi va aslida mana shunday gapni aytishning o'zi rossiyaning tajovuzkor bir psixologiyasini putinning demakki imperialistik bir qarashlarini yaxshigina ochib beradi aslida rus sivilizatsiyasining yoki slaven sivilizatsiyasining ya'ni sharqiy slavanlarning tarixiy poytaxti bu kiyev hisoblanadi kiyev rusi hisoblanadi aslida urush boshlangandan keyin kollektiv g'arb urushga juda judayam ehtiyotkorlik bilan qaradi kollektiv g'arbda jiddiy bir bo'linish yuz berdi birinchi tarafdorlar aytdiki rossiya tezda yutmasligi kerak ikkinchi tarafdorlar aytdiki kollektiv g'arbdagi ukraina g'alaba qozonishi kerak degan va urushning birinchi to'rt besh olti oyida demak ukrainaga yordam berish nihoyatda ehtiyotkorlik bilan amalga oshirildi haliga qadar ukrainaga kuchli qurol maslaha berilayotgani yo'q buni tan olish kerak ya'ni ukrainaga berilayotgan qurol aslahalarning asosiy vazifasi ukraina mudofasi uchun ya'ni bostirib borish ya'ni nastupatelni deydi rus tilida hujumkor qurol aslahalar berilayotgani yo'q haliga qadar va shuning uchun urush cho'zilib ketyapti agarki kollektiv g'arb juda yam yaxshi biladi agarki ukrainada ukraina yengiladigan on bo'lsa undan keyingi navbatlar postsovet davlatlarining boshqa respublikalari bo'ladi buni juda judayam yaxshi biladi ikkinchisi ukrainada aslida ukraina davlatchiligining mustaqilligi hududiy yaxlitligi uchun emas postsovet hududidagi imperiyachilik va butun dunyoda yangi bir qutb shakllantirish uchun urush ketyapti chunki rossiya ya'ni putin rossiyasi shu paytga qadar postsovet hududida juda ham ko'p maxsus operatsiyalar amalga oshirdi ular rossiya manfaatlari uchun muvaffaqiyatli yakunlandi va shuning uchun putin o'zining chiqishlarida har doim takrorlaydiki yigirmanchi asrning eng katta fojiasi bu sssrning yiqilishi sssr aslida u qadar yomon davlat emas edi demak rossiya o'zining geosiyosiy qutbini shakllantirishi kerak va shunga o'xshagan bir qancha ko'plab argumentlar keltiradi va putinning asosiy g'oyasi juda ham oddiy va hamma uchun tushunarli postsovet hududida ya'ni sovet ittifoqi hududida rossiya kreml tomonidan nazorat qilinadigan katta makro makrosiyosiy loyihani amalga oshirish bu o'zbekiston uchun juda ham xavfli xabar juda judayam bir qo'rqinchli xabar butun nafaqat o'zbekiston uchun balki butun bir markaziy osiyo davlatlari uchun chunki biz ikkita qudratli imperiyaning ya'ni ikkita qudratli davlatning super qudratning o'rtasida joylashganmiz bittasi xitoy xalq respublikasi ikkinchisi rossiya federatsiyasi qolaversa kollektiv g'arbning asosiy qo'rquvlaridan bittasi rossiyaning mana shu tajovuzkor siyosatiga indamaslik rossiyani yangi bir imperiyaga aylanishiga avtoritar imperiyaning shakllanishiga va inson huquqlari demokratiya huquqiy davlatchilik va xalqaro huquqni to'liq inkor bo'lishiga olib keladi e, birinchidan ukraina demokratik davlat ukrainada e, demokratik o'yin qoidasi to'liq shakllangan ukraina xalqining o'zining aniq tasavvurlari va milliy orzusi shakllandi keyingi o'ttiz yilda ukraina uchun eng katta qadriyatlar bu emin erkin to'q farovon huquqiy davlatda yashash aslida rossiyaning talqini nihoyatda bir primitiv talqin hisoblanadi chunki ukraina jamiyati rossiyadan uzilishga emas rossiya bilan to'qnashuvga emas rossiyani dushman sifatida ko'rishga emas yevropa ittifoqiga yaqinlashuvga va rossiya bilan do'stona munosabatlarni saqlab qolishga intilib keldi ya'ni faqatgina rossiya o'rtada dilemmani taqozo qildi ya'ni rossiya aytdiki yoki yevropa ittifoqi yoki kollektiv g'arbni tanlaysan yoki meni tanlaysan degandan keyin ukrainada tanlov qolmadi va ukraina xalqining mutlaq aksariyati erkin farovon demokratik huquqiy davlatchilikni tanlashga majbur bo'ldi aslida mana bu dilemmani yoki dushman e, e, dushmanona dilemma ya'ni yoki u yoki bu degan tanlovni faqat rossiya taklif qildi va bu rossiyaning konseptual muammosi yoki dunyoqarashdagi avtoritar rossiyaning muammosi hisoblanadi Uh, ukraina jamiyati jamoatchiligi hech qachon natoga a'zo bo'lganda ham rossiyaga tajovuz qilish rossiyaga bostirib kirish yoki rossiyaga nisbatan natoning dushmanni kayfiyatini ko'tarish tarafdori bo'lmas edi aslida rossiya manfaatdor bo'lishi kerakki natoga ukraina a'zo bo'ladigan bo'lsa natoning ichkarisida rossiyaga qarshi tajovuzdan ushlab turuvchi bir kuch bo'ladi degan bir qarash ham mavjud edi lekin rossiyaning intilishlari aniqrog'i putinning siyosati natijasida bugun ukraina tarixiy rossiyaga dushmanga aylandi demak ikki ming o'n to'rtinchi yilda rossiya sharqiy ukrainada provokatsiya boshladi rossiyaning asosiy loyihasi -lo ukrainani sharqiy hududlari va janubiy hududlarini to'laqonli undan tortib olish edi agar rossiyaning o'sha novorossiya novorossiya degan loyihasiga e'tibor berilsa demak qora dengizga chiqishni demak majruhlash ukrainaning qora dengizga chiqishini majruhlash va sharqiy hududlarini to'laqonli tortib olish edi lekin ukraina davlatchiligi nihoyatda ehtiyotkorona munosabatda bo'ldi hattoki o'sha separatistlarga nisbatan qarshi kurashishda ham ukraina ehtiyotkorlik qildi ya'ni to'laqonli harbiy mashinani ishga solmadi asosiy motiv mahalliy aholini tinch aholini qurbon bo'lishiga yo'l qo'ymaslik edi va ikki ming yigirma ikkinchi yilga kelib rossiya to'liq bostirib kirgandan keyin ukrainada tanlov qolmadi urushga nisbatan bosqinga nisbatan ukrainada rossiyaning harbiy mashinasiga qarshi harbiy jarayonlar boshlandi lekin shunday bo'lsada ukraina davlatchiligi rasmiy kiyev bu urushda haliga qadar tinch aholini qurbon qilmaslikka harakat qilib kelyapti lekin rossiya harbiylari ukrainadagi tinch aholini buchada boshqa bir shaharlarda ommaviy qirg'in qilish holatlari kuzatildi va bu bilan rossiyaning asosiy maqsadi ukraina jamiyatini va davlatini qo'rqitish ya'ni terror qilish va bu orqali o'sha rasmiy kiyevni zelenskiyni taslim qilishga intilish edi agar e'tibor berilsa ukrainadagi infrastruktura izdan chiqarishga harakat boshlandi ya'ni tinch aholini demak isitish tizimlari elektr toki tizimlari bombardimon qilib boshlandi ya'ni hech qanday urushga aloqasi bo'lmagan e, oddiy tinch aholini terror qilish qo'rqitish sovuqda qoldirish orqali ularni taslim qilishga intilish bo'ldi ya'ni bu e, aslida harbiy kompaniyaga hech qanday aloqasi yo'q ukrainaning ancha ichkarisida bo'lgan hududlar kiyevning atroflari hattoki g'arbiy ukrainadagi isitish va elektr toki tizimlari ishdan chiqarildi va bu bilan rossiya e, demak harbiy mashinasi aslida u yerda e, demak kiyevni harbiylarni yo'qotish emas oddiy odamlarni terror qilish oddiy odamlarni azoblash oddiy odamlarni sovuqda demakki e, demak qo'rqitish va taslim qilish siyosatini amalga oshirayotgan edi rossiya <Sessizlik> propagandasining asosiy nuqtalaridan bittasi bamisoli rossiyada sivilizatsion urush ketayotgandek o'zini tasvirlaydi ya'ni bamisoli rossiya dunyoda konservatizm uchun kurashayotgan ya'ni diniy qadriyatlar an'anaviy qadriyatlar uchun kurashayotgandek qilib ko'rsatadi lekin rossiyaning tarixiga e'tibor beradigan bo'lsak va rossiyaning bugungi holatiga e'tibor beradigan bo'lsak aslida vaziyat butunlay boshqacha rossiya yigirmanchi asrda sovet ittifoqi timsolida din bilan kurashgan insoniyat tarixidagi eng katta ateistik imperiya hisoblanadi va rossiya aynan din bilan kurashuvni davlat siyosatiga global siyosatga aylantirgan bir davlat hisoblanadi tarixan. ikkinchisi bugungi rossiya ham bu an'anaviy rossiya emas aslida putin aslida kгбdan chiqqan bir ofitser sifatida diniy qadriyatlarni faqat instrument sifatida ishlatadi ya'ni putinning atrofida ultraliberallar yoki agnostiklar yoki atistlar nihoyatda ko'p rossiyaning o'zi masalan o'sha 1993 yilda aytaylik jinsiy kamchiliklarning haq huquqlarini to'liq himoya qilgan yoki qonuniylashtirgan u bilan kurashuvni qonundan olib chiqib tashlagan davlat hisoblanadi bugun rossiyaning tashlagan qadamlari faqatgina o'sha jinsiy kamchiliklarning haq huquqlarini propagandaga aylantirmaslik ya'ni uni propaganda qilmaslik borasida kichik qadamlar tashlagan davlat hisoblanadi lekin rossiya sivilizatsiya nuqtai nazaridan kollektiv g'arbning tarkibiy qismi chunki rossiya ham post xristian davlati xuddi ukraina fransiya amerika angliyaga o'xshab rossiya boshqa dinda emas rossiya ham pravoslav dinida va rossiyada bo'layotgan jarayonlar ya'ni diniy tafakkurdan chekinish boshqa davlatlardan ko'ra kuchliroq aslida chunki rossiya 20 asrda agressiv ateizmdan chunki rossiya 20 asrda agressiv ateizmda yashagan yagona davlatlardan bittasi aytaylik ispaniya polsha yoki amerikada jamiyatning dindorlik darajasi rossiyadan ko'ra anchagina yuqori u jamiyatlar faqatgina erkin bo'lganligi uchun diniylik ham samimiy ateistlik ham samimiy va jinsiy kamchiliklarning ko'rinishi ham anchagina ochiq hisoblanadi rossiyada esa faqatgina u yerda e, siyosiy ikki standartlilik yoki aytaylik o'sha konservatizmni instrument sifatida ishlatish kuzatiladi xolos lekin rossiya sivilizatsiya e, nuqtai nazardan kollektiv g'arbning tarkibiy qismi kollektiv g'arbda bugun nimaiki bo'layotgan bo'lsa rossiyada o'n yil yigirma yil o'tib albatta rossiyada bo'ladi ya'ni rossiya sivilizatsiya nuqtai nazaridan faqat ritorika darajasida foydalanadi bu holatlardan lekin uning ichki zehniyati ichki strukturasi kollektiv g'arbdan mutlaq farq qilmaydi aksincha avtoritarizm bo'lganligi uchun uning inqirozi yashirincha kechyapti xolos juda judayam ko'p vatandoshlarimiz aytadiki biz rossiyada millionlab vatandoshlarimiz ishlayapti shuning uchun biz rossiyani va putin siyosiy tizimini hurmat qilishimiz uning tarafida bo'lishimiz kerak deydi bir tomondan vatandoshlarimizni tushunaman chunki ular rossiya propagandasining tarafdori emas qurboni hisoblanadi chunki rossiya ommaviy axborot vositalari nihoyatda katta bir hajmdagi axborot xurujini amalga oshiryapti va mana shu fonda markaziy osiyo jumladan o'zbekiston ommaviy axborot vositalarida dunyoqarashni shakllantiruvchi bizning milliy manfaatlarimizni tushuntiruvchi kontent juda judayam tor yoki mutlaq yo'q deyishimiz ham mumkin aslida biz bitta narsani tushunishimiz kerak rossiya o'zbekiston uchun abadiy omil o'zbekiston yoki o'zbekiston jamiyati o'zbekiston xalqi rossiya bilan dushman bo'lish tarafdori emasmiz biz rossiyaning yiqilish tarafdori emas yi bizga kuchli rossiya emas mo'tadil va huquqiy rossiya kerak ya'ni agar putin hokimiyatdan ketadigan bo'lsa va putinning imperialistik demak qarashlari o'rniga o'zbekiston bilan o'zbekiston xalqi bilan hisoblashadigan o'rta miyona mo'tadil post imperiyachilik ya'ni imperiyachilik tafakkuri singan yoki o'zgargan yoki undan mahrum bo'lgan yoki o'sha dunyoqarashdan voz kechgan siyosatchi keladigan bo'lsa rossiyaning hokimiyatiga o'zbeklarning va o'zbekistonliklarning va o'zbekistonning mavqei oshadi ya'ni biz putinning g'alabasidan emas ko'proq putinning mag'lubiyatidan manfaatdor bo'lishimiz kerak va putinning mag'lubiyati bilan rossiya yo'qolib qolmaydi lekin yangi rossiya keladi kuchli bo'lmagan mo'tadil rossiya keladi ya'ni bugungi kundagi rossiya huquqiy bo'lmagan avtoritar ta rossiya post sovet hududiga rossiyaning ta'siri nihoyatda katta agar rossiyada demokratik o'zgarishlar boshlansa bu bo markaziy osiyoga ham o'zbekistonga ham ijobiy ta'sir qiladi ya'ni biz markaziy osiyo rossiyaning axborot hududida qolar ekanmiz rossiya avtoritarizmni eksport qilar ekan bizda avtoritarizm kuchayib boraveradi agar rossiya demokratik jarayonlarni o'zida boshlasa uning ta'siri uning shamoli bizga ham ta'sir qiladi demak hamma jihatdan rossiya hokimiyatining o'zgarishi rossiyaning huquqiy va demokratik bo'lishi har bitta o'zbekistonlikka va o'zbekiston davlatchiligiga faqat ijobiy ta'sir qiladi rossiya yo'qolmaydi putin yiqilishi bilan rossiya imperiyachiligi o'zgaradi va huquqiy normal davlatga aylanadi xolos demak ukrainaning yengishi bu rossiyaning yengilishi emas rossiya imperiyachiligining yengilishi putinning yengilishi lekin rossiya davlati yashab qolaveradi va u yerdagi o'zbekistonliklarning mavqei ijobiy tomonga o'zgaradi xolos